Uchxonaga Yunusobod 2-kvartal. Shundan mana sud hamma biladi, jinoyat sudini. Shuni oldida 9 etajga bor, 2 xona 6-etaj. 60 kvadrat, mana lift orqasi ham qo'shilgan bir 7-8 kvadrat, mana bu yonni ham ko'rsating. Ko'pchilik 9 etajgan lift orqasiga qiziqadi, mana bunaqa kladovka nimadirlar qilib qo'ysa bo'ladi. Endi mana bu kiraverishimiz, mana xonadonning kiraverishi. Mana bu yog'imiz spalniy mana. Remonti o'rta endi. Xohlasangiz shu ahvolda ham yashab tursa bo'ladi, remont qilsa ham bo'ladi. Xo'p, mana bu yoqlar hammom tualetlari alohida. Mana ko'rsataveringlar, mana bu yoqlarni ham ko'rsating. Kafellari yaxshi holatda turibdi. Xo'p, bu yoq oshxona bo'lgan, 2 xona, 3 xona qilingan mana. Endi mana bu zal. Zal standart 315 ga 520 zal. Balkoni katta balkon. 2 ga 6, даже 7 metrlik balkon mana. Kuxonning mebelli yangi turibdi. Yo'lli yuzi, metro bir qadam, bu yog'i bozor bir qadam, joyi zo'r, yo'lli yuzi 6-etaj. Narxini 74 ming so'rashyapti. Kelishtiradigan joyi bo'ladi, pastki nomerga telefon qilinglar, tamom.